Assalomu alaykum, hurmatli ota-onalar. E'zozaning sirli ertaklar olamiga xush kelibsiz. Bu yerda siz farzandingiz tinglashi uchun bir-biridan qiziq bo'lgan ertaklar, o'zingiz uchun yoqimli she'rlarni tinglab borishingiz va shu bilan birgalikda farzandingizga shaxsiy ertak, ha, to'g'ri eshitdingiz. Shaxsiy ertak, ya'ni farzandingizning ismi ishtirokida o'zingiz xohlagandek voqea va hodisalar rivojida multfilm ko'rinishida yoki farzandingizning videolari ko'rinishidagi ertaklar tayyorlatishingiz va tug'ilgan kun tabriklari qaynoq ovozli, mehrga to'la maxsus tarzda yozilgan tabriklar bilan yaqinlaringizni xursand qilishingiz va shu bilan birgalikda sizning ismingizga maxsus she'rlar, yurakdan, samimiy ohangda aytilgan she'rlarni o'zingiz uchun yoki yaqinlaringiz uchun tayyorlatishingiz mumkin. Va ushbu xizmatlarning barchasining narxi atigi 29 ming so'm. Diqqat, diqqat, e'tibor qiling, faqat erta tongdagi dastlabki 10 ta mijoz uchun amal qiladi. Farzandingizga quvonch, o'zingizga ilhom ulashing. Bugunoq E'zozaning sirli ertaklar olamiga murojaat qiling. Buyurtma berish uchun kommentariyaga "plyus" yoki "ertak" deb yozib qoldiring va bizni kuzatib borishda davom eting. Hali sizlar bilan juda ko'pgina kitoblar o'qiymiz.